Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum va rahmatullohi va barakatuh. Hurmatli azobullachilar, musofirdagi yurtdoshlar, mana bugungi darvozamiz Toshkent viloyatining Parkent tumaniga o'rnatildi. Uning razmeri eniga 370 ga, balandligi 310 bo'ldi. Listlari 1-2lik, profillari 6-4likdan bo'ldi. Bu tog'amizning stoykasi o'zidan ekan, stoyka qo'yib bermadik. Mana ko'rishlaringiz mumkin, stoykalar o'zida ekan. Zamoklarını, milyon zamok koyup verdim. Kapılışlar yapıyor da. Acayip oldu. Arka tavanlığa kursatı batağımız. Kuruşlar yapıyor mu bana? Arkalar yan, acayip olan. Tepesini açık verdik. Kim gel ki yapıp verirlerse yapıp verir oramız. Yoqqan bo'lsa like bosib qo'yasizlar, kommentariyga fikrlaringizni qoldirishlaringizni so'raymiz. Obuna bo'lmaganlar obuna bo'lib qo'yasizlar degan umiddamiz. Kimgaki arzon skromdan darvoza kerak bo'lsa, tavsiya qilaveramiz, telefon qilaverasizlar. Admanov tog'a, ma'qulmi bizga darvoza? Zo'r. Rahmat. Siz bilan qanday tanishdik? Biz Toshkent, biz Qo'qondanmizda, siz Toshkentda yashaysiz. Men shu telefonda ko'rdim. Ha. Shunda menga yaxtida bu modasi. Aha. Nimasi? Shundan sizlarga telefonimga chiqib buni ishlatdim. Rahmat. Yaxshi. Yaxdi menga. Bo'ldi, rozi bo'lasiz, xizmatlarga rozi bo'lasiz, kam ketdiklariga. Rozman aka. Rozi. Bo'ldi. Baraka topinglar. Sizlar mana egalari ham juda xursand bo'lishdi. Kommentariyga o'z fikrlaringizni qoldirishlaringizni so'raymiz. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar, Allohga omonat bo'linglar.